Assalamu alaykum aziz muhlis. Kanalımızda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bemani bo'lib kuzatayotgan insonlar, avvalambor tabriklar uchun rahmat, yaxshi tilaklar uchun Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aytmoqchi bo'lganim, mana o'g'limni ismini menga har xil SMS'lardan screenshot qilib tashlamanglar. Biz ham so'raganmiz. Bilmasdan o'zimizdan o'zimiz bu ismni qo'ymaganmiz. Chunki adasi o'zlari Allohdan shaxsan o'zlari 5 mahal, 6 mahal kerak bo'lsa Allohdan so'raganlar. Ey Alloh, agar shu ismni qo'yish mumkin bo'lsa o'g'il ber, mumkin bo'lsa qiz farzand ber, ismini Hadicha qo'yaman deganlar. Shuning uchun Alloh bizga o'g'il berdi va bu ismni biz qo'ydik. Tushunarlimi? Boshqa bu SMS'larni ko'rmay, kimda mabodo mani o'g'limga nisbatan yana ismini gapiradigan bo'lsanglar, blok qilaman. Bizga keyin bu narsani tomlardan ham so'rab surishtirganmiz. Agar Allohga va'dangiz bo'lgan bo'lsa, qo'yishingiz afzaldir işte. Shuning uchun bizga aql o'rgatmanglar. Bola bizaniki, xohlagan ismimizni qo'yamiz. Anu ajoyib-ajoyib ismlar bor-ku, Xudoy berdi, Berdiqul, Pardavoylardan ancha yaxshi ism qo'yganmiz. Так что, iltimos xo'jayinchilik qilmanglar. O'rtog'i nima deydi? Men o'rtoqlari uchun, kimlardir uchun ism qo'ymaganmiz farzandimizga. Nima ism qo'ygan bo'lsangiz, shuni eshitib, voy shunaqa ekan deb o'tiraveringlar. Menga har xil SMS'ni tashlamanglar.